Assalomu alaykum. Доброе утро. Good morning sana konapa. Yaxshimisiz? Echki, buzoq, qozon, o'choq, uydagilar, hammalari omonmi? Hamma yaxshi. Va alaykum assalom. Ko'p yashang, mullo bo'ling. Ya rahmat. A bugun quyosh qayerdan chiqdi? Biz tomondan. Hoynahoy uyqudan o'ng tomon bilan uyg'ongansiz. Ah, xudoga shukr. Xudoga shukr. O'zlari ham chakki emas. Ko'rinishlari, kayfiyatlari yaxshi, ko'stemas. Kayfiyatingiz ko'tarilsin deyapman-da, harakatdaman. Yashang, harakat. Lekin bugun e'tibor beryapman. Kirib kelishingizdan yuzingizda tabassum, dadillik bor, kayfiyat yaxshi. Boshqachasiz, boshqacha. Yuzingizda hamcha ancha qon yugurib qopti. Bir haftadan beri. Dam olishdan qaytganingizda e'tibor bergandim. Rangingiz ancha siniqqan edi. Borini gapiryapman. Men hozir juda yaxshiman. O'zimni yaxshi his qilyapman. Bu muxlislarimizni mehridan, ularni e'tiboridan, duolaridan. Mana o'tirishibdi duo qilib. Anvar bolam chiqdi, Anvar do'stim chiqdi deb. Mana tengdoshlarim, ota-onalar. A bo'pti, unda yaxshilab bir salomlashib olaylik bo'lmasa. Choy quying birinchi, ichgan choy. Choydan olib, choy quyishlarim ham sog'inib sizni. Aziz bo'ling, albatta. Assalomu alaykum yaxshilar. Assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Bormisiz, omonmisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Bugun yangi hafta boshlandi, yangi imkon. Barcha-barchalarni ko'nglimizdagi o'sha ezgu niyatlarimizni ijobatini ko'rish hammamizga nasib etsin. Va albatta yaqinlar diydori siz u bizni aslo tark etmasin deymiz. Assalomu alaykum. Niyatu maqsadlariga intilishu mehnatlarini hamohang qilib, omon-omon kunlarda yaqinlar diydori bilan qurshovida mazza qilib yashayotgan aziz qadrli yurtdoshlarimiz, bormisiz, omonmisiz, xonadonlar tinchmi? Shoshmang, San'atxonim. Yutuqlar, niyatlarimizning ijobati haqida gapirganda, ozgina ehtiyotkor bo'ling. Voy. A men shunchaki muxlislarimizga motivatsiya beryapman erta tongdan. Nima motivatsiya? Motivatsiya. Qo'llab-quvvatlaysiz. Ruhlantiryapman. Ruhlantiryapsiz. O, ilhom ham beryapsiz. Albatta, bo'lmasam-chi. Endi bunday deyishimga sabab bor. Xo'sh. Mana shu yutuqlar bizni oldinga siljishimizga, oldinga harakat qilishimizga ozgina nima bo'lar ekan? Turtki bo'ladi. Yo'q, aksincha. Aksincha orqaga tortadigan omil ekan. Bu borada mutaxassislarning fikri bor. Eshiting, insonlarning o'tmishdagi katta natijalarga bog'lanib qolishi bugungi imkoniyatlarni nolga tenglashtirar ekan. Chunki o'z g'alabalariga mahliyo bo'lib qolgan insonlarning ba'zilari imkoniyatdan foydalanib, nima qildim, hammasini do'ndirib, qoyil qilib qo'ygan bo'lsam deb o'ylashar ekan. Ha, endi tushundim. Gap bu yoqdamidi? Lekin Anvar, bizning sadoqatli zukko muxlislarimiz bu borada unaqa tantiqlikka yo'l qo'yishmaydi. Ular hamisha izlanishda va harakatdalar. Xo'sh. Olamda nima gaplar? Nima yangiliklar bugun? Bugun xalqaro elektr aloqasi kuni ekan. Bu sana 1969-yildan buyon keng nishonlanib kelinar ekan. Yashang, menda ham bir yaxshi ma'lumot bor. Bundan 26 yil avval yurtimizda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish haqida qonun qabul qilingan ekan. Ana, ko'ryapsizmi? Siz u bizning huquqlarimizni himoya qiluvchi qonun qabul qilingan. Bu katta sana. To'ppa to'g'ri. Boya dastur avvalida salomlashayotgan vaqtimizda aytdingiz, yuzingizga qon yugurdi. Esimda, esimda. Ha, endi zo'r-zo'r ovqatlar yegandan keyin hamma joyi qon yugurdi. Qarangga, qarangga. Shunaqa. Allaqachon buni ham harakatini qilib qo'yganman. Yo'q. Qanday endi? Ye, siz kim bilan ishlayotganingizni bilasizmi o'zi? Yo'q, bilmayman. O'zingiz tanishtiring. Hali hammasi oldinda. Demak, oshxonamizga yuz burishingiz mumkin. Mahoratli qandaychi Jamshidbekni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Kun xayrli bo'lsin. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Siz oshpazmi yo maktab o'quvchisimi? Oshpaz. Oshpazmi? Mayli. So'rash qo'ying. Yashang, yashang. Bugun kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni deganlar. Gap yoshda emas. Boshda. To'ppa-to'g'ri. Va uydagilardan ham oshpazlar bormi? Yo'q, oshpaz yo'q. Qiziqqanim uchun shu kasb tanlaganman. Qoyil, qoyil, ko'ryapsizmi? Savol bermadingiz, nega endi siz oshpaz bo'lasiz deb? Yo'q, nega odamman? Biz ham oilamizda boshlovchi chiqmagan-ku. Ha, to'g'ri. Shuni demoqchi edingiz-a? Demoqchi edingiz. Xo'sh, bugun bizga Jamshidbek nima tayyorlab bermoqchisiz? Xoynoxo ko'rinishdan salatga o'xshayapti. Men taxmin qildim. Shunaqami, to'g'rimi? Bugun sizlarga rukoladan foydalanib, qulupnayli salat tayyorlab beraman. Buning uchun bizga qulupnay, yalpiz va rukola mozzarella pishlog'i va asal kerak bo'ladi. Ishni qulupnayni tozalab olishdan boshlaymiz va ko'katlarni mozzarella pishlog'i bilan asal qo'shib aralashtirib olamiz. Birinchi bo'lib ishni qulupnayni tozalab olishdan boshlaymiz. Yalpiz, rukola va mozzarella pishlog'ini asal bilan aralashtirib,
qulupnay bilan bezatamiz va salatimizni dasturxonga tortamiz. Ey qoyil, qoyil. Juda ham mazali salat bo'ladi, ey. Nazarimda shunaqa. Ha, chunki bunda qarang, rukla bor. Rukla bilan qulupnay emas, do'stim. Go'sht zo'r chiqishadi-da, bilasizmi? Bugun Anvar Azimov orzu qilgandilar, niyat qilgandilar, go'shtli taom bo'ladimikin deb, lekin go'shtli qulupnaydan yaxshi taom bo'ladi. Bu qulupnay oddiy qulupnay emas, Isabella buni nomi. Bilib qo'yarsiz. Ha, go'shtni bemalol kaloriyasini bera oladi. To'ppa-to'ppa. Sizdan biraz nima ishni? Qoyil, Jamshid. Jamshid degan ismi ma'nosini bilasizmi? Yo'q, bilmaysiz-da, ko'rdingizmi? Quyosh degani Jamshid degani. Shuncha kulib turibdilar-yu. Qarang, hamma joy yorishib ketdi. Kelinga maza bo'lar ekan. Lekin ikkita quyoshchi ko'zim molyapti-da. Qarashingizni taqib o'tiring. Sizga omad tilaymiz. Bu ham bir ijod, ijodingizga ko'z tegmasin. Ishni boshlashingiz mumkin. Biz esa davom etamiz. Bunday san'at asarini o'zimiz yesak biroz uyat bo'ladi shekilli, ha. Men sizni mana shu xijolatlikdan qutqaraman. Hech ham xavotir olmang. Biz ozgina bo'ladi shekilli. Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Ozgina bo'lsa ham, sozgina bo'ladi, lekin bunda ko'pchilikning rizqi bor, nasibasi bor. Ertalabki nasibadan qaytma degan gaplar ham bor-ku xalqimizda, to'g'rimi? Ana shu qaytmay deb mehmonlar kelyapti-yu. Ana shunaqa mehmonlarimiz yo'lda. Demak, ilk mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, mahoratli aktrisa Nodira Mahmudova bo'ladilar. Oo, Nodira opa haqida ko'p bora eshitganman-da. Shu ayol jahli tez, juda jiddiy deyishadi. Shu rostmi-ku? Yo'q, endi ko'chadagi mishmishlarga umuman parvo qilmang. Men sizga aytsam, avvalgi dasturda o'zimiz bir guvoh bo'luvdik, esingizdami? To'g'ri, to'g'ri. Mehmonjonlardan aylana ijodkorlari bilan tashrif buyurishgan edi. Hamid akam bilan keluvdi. Juda ham dilkash. Mana shu yerda o'tiruvdik. Hammasi mana shu joydan boshlangan. Dilkash ayol, samimiy ijodkor. Odamlarning gaplarida. Ha, to'ppa-to'g'ri. Lekin dasturimiz davomida ular bilan amalga oshiradigan suhbat jarayonida umid qilamizki, muxlislarimiz ham bu insonni naqadar xushchaqchaq ayol ekanliklariga yana bir bora guvoh bo'lishadi. Men siz uchun bugun surpriz qilish istagida edim va bugun surpriz bo'ladi, haqiqatdan ham. Ana surprizim, mana surpriz. Eshiting. Musiqani 7 pardasidan foydalanib, muxlislariga 70dan ortiq ajoyib san'at asarlarini taqdim etib kelayotgan ajoyib bastakor, deputat, sizning ustozingiz Oydin Abdullayevani taklif etganman. Voy Anvar, tinib tinchimagan odamsiz-da. Ha, diydor so'rinmoqchiman. Ancha bo'pti-ku xabar olmaganingiz. Ancha bo'ldi, lekin uyatli bo'lib qoldi-da. Oqibatsiz shogird. Yo'q, yo'q, lekin ijtimoiy tarmoqlarda biz hamisha faolmiz, bir-birimizni bayramlar bilan qutlab turamiz. Endi baribir ko'rishib, ko'z-ko'zga tushib, yuzma-yuz o'tirib gaplashganga nima yetsin? Bu hali hammasi emas. Yana kim taklif qildingiz deb so'ramaysizmi? Kim? Kim ekan dedi? Bobo Murod Hamdanov demoqchimiz. Yo'q, ustozning uylariga o'zimiz boramiz. Ha, xo'sh. Bugun yana bir ajoyib inson taklif qilganman. U siz u bizga, aynan sizga kerakli odam. To'g'risini aytaman. Kim ekan? Psixologmikan? Yo'q, yo'q. Stomatologlar. Bugun ular bilan birga Gollivud tabassumi haqida gaplashamiz. Bilasizmi nima degani Gollivud tabassumi? Voy, bilmasam ham bilaman. Ha, aytingchi. Mayli-da, endi Gollivudskaya ulipka dermidi? Ishlarni yorqinlashtirish. Ajoyib, ajoyib. Xuddi shu haqida gaplashamiz. Umid qilamizki, bu mavzu umuman bugungi ko'rsatuvimiz ham doimgidek dolzarb va muxlislar uchun qiziqarli bo'ladi. Foydali bo'ladi. Albatta. Biz vaqtni zoya o'tkazmasdan navbatni jumboq sahifasiga beramiz. Albatta. Zora mana shu sahifani ko'rib, aqlingizdan ozgina charxlanib, boringdi. Jumboqdan foyda. Bugun biz Hindistonning sirli olamiga sayohat qilamiz. Aniqrog'i Agra shahriga. Turli afsonalarga sabab bo'lgan Toj Mahal nima sababdan qurilganini bilasizmi? Qora marmardan ishlangan yana bir Toj Mahal ham qurilishi kerak edi. Lekin nega qurilmadi? Xullas, shu kabi savollarga bugun javob izlaymiz. Toj Mahal Hindistonning Agra shahrida qurilgan bo'lib, dunyoning eng buyuk me'moriy obidalaridan biri. Har yili butun dunyodan 5 million odam ushbu arxitektura namunasini ko'rish uchun tashrif buyuradi. Sayyohlarni nafaqat Toj Mahalning go'zalligi, balki u bilan bog'liq muhabbat tarixi ham o'ziga jalb qiladi. Toj Mahal maqbarasi buyuk Boburiylar saltanatining vakili Shohjahon tomonidan vafot etgan suyukli rafiqasi Mumtoz Mahalga atab barpo qilingan. Shohjahon Jahongir shohning 3-chi o'g'li. Otasi u tug'ilganda unga Xurram deb ism qo'ydi. Otasidan so'ng 36 yoshda taxtga o'tirgandan keyin ismini Shohjahon deb o'zgartiradi. Qisqasi Shohjahon Boburning evarasining o'g'li. Mumtoz Mahalning asl ismi Arjumand Bonu bo'ladi. To'ydan keyin shoh unga Mumtoz Mahal,
ya'ni saroy javohiri deb ism qo'yadi. Mumtoz Mahalga juda ham qatta ko'ngil qo'ygan Shoh Jahon uning go'zalligiga mahliyo bo'ladi. Mumtoz Mahalning siyosatda ham o'rni yuqori bo'lib, Shoh uning maslahatisiz hech bir ishga qo'l urmas va hech qanday hujjatga imzo chekmas edi. Harbiy safarlarga ham o'zi bilan olib ketar. Mumtoz Mahalning so'zi esa hech vaqt rad etilmas edi. Shu kabi harbiy safarlarning birida Mumtoz Mahal 14-chi farzandini dunyoga keltirib, o'zi esa vafot etadi. Kuchli tushkunlikda bo'lgan Shoh Jahon 2 yil davomida mamlakatda musiqa va raqsni hamda bayramlar nishonlashni taqiqlab qo'yadi. Mumtoz Mahalning vaziyatiga binoan Toj Mahal qurilishini boshlaydi. Maqbara 1632 yildan to 1653 yilgacha 22 yil davomida quriladi. Qurilishda 20 ming tusta va 1000 dan ortiq fil ishtirok etgan. Shoh Jahon qurilish uchun mablag'ni ayamaslikni va barcha narsalarning eng sifatlisidan foydalanishni buyuradi. Toj Mahal qurilishida optik illyuziyadan ham foydalanilgan. Gap shundaki, majmua hududiga kirish uchun arkadan o'tish kerak. Arkaga yaqinlashgan sari minora xuddi uzoqlashib ketayotgandek ko'rinadi. O'girilib orqaga ketishni boshlasangiz, Toj Mahal sizga yaqinlashishni boshlaydi. Bino majmuida minoralar ham bo'lib, ularning qurilishida ham kichik bir xilda ishlatilgan. Bir qarashda minoralar tik turgandek, lekin ular qiyaroq holda qurilgan. Bu narsa Toj Mahalni zilzila vaqtida vayron bo'lishdan saqlab qoladi. Toj Mahal tong saharda pushti. Kunduzi sutdek oq, tungi oy yorug'ida esa oltin rang bo'lib ko'rinadi. Shoh Jahon o'zi uchun ham qora marmardan Toj Mahalning qarshisiga maqbara qurishni vasiyat qiladi. Ammo o'g'li Avrangzeb bilan munosabati yomonlashgani bois Avrangzeb qarshilik qiladi va bu inshoot barpo etilmaydi. Lekin tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Taxminlarga ko'ra Shoh Jahon o'zining suyukli rafiqasini o'zi qatl qilishga majbur bo'lgan. Chunki u davrda ayol kishining siyosatga bu qadar aralashuvi qoralangan. Mumtoz Mahalning mavqei va jamiyatga ta'siri ham juda yuqori edi. O'z taxtiga nisbatan xavfni sezgan Shoh Mumtoz Mahalni o'ldirishga majbur bo'lgan. Aybdorlik hissi tufayli ulkan inshoat Toj Mahalni qurdirgan. Toj Mahal afsonaviy muhabbat tarixi yoki aybdorlik hissi tufayli qurilganmi? Qaysi farazga ishonishni esa o'zingiz tanlaysiz. Sizni qiziqtirgan savollarga javob topdik deb umid qilamiz. Jumboqlarga to'la olamda yana ko'rishguncha omon bo'ling. Aziz muxlislar, barcha-barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, omon-omon dasturini davom ettiramiz. Ayni payt ishga o'qishga otlanganlarga oq yo'l tilaymiz. Kuningiz xayrli bo'lsin. Demak, biz bejizga mehmonxonamizda emasmiz, chunki kutilgan mehmonlarimiz tashrif buyurishni boshlashdi. Qarshi olamiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, iste'dodli rejissyor va aktrisa Nodiraxonim Mahmudova. Kutib olamiz. Xayrli bo'lsin sizlarga ham. Yaxshimisiz? Hormanglar. Salomat bo'ling. Bor bo'ling. Yaxshimisizmi? Rahmat. Hamidaga ham yaxshilarmi? Yaxshilar. Qayerdalar? Yaxshi bo'lishlari kerak. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Yana bir bora mana shuna bir omon-omon kunlarda siz bilan sihat salomatlikda, bag'ri butunlikda ko'rishib turganimizdan baxtiyormiz. Ko'rsatganiga, yetkizganiga shukr. Nodira opa, aytingchi, ijodkor insonsiz, tongni qanday qarshi olasiz? O'zi umuman olganda kunni qaysi pallasini yaxshi ko'rasiz? Barcha ijodkorlar menimcha kechasini yaxshi ko'rsa kerak. Bilmadim, qorong'ilikda, osudalikda ko'proq xayolingni bir joyga jamlashing mumkin. Ertalablari uyda ham, oilada ham, hamma joyda, ko'chada ham qanaqadir shovqin, odamlar ko'p. Bunaqa payt ko'p ham ijodga moyillik bildirmaydi odam o'zida. Lekin biz mana teatrda ishlaganingda shunaqa paytlar bo'lardi. Yillar davomida ertalab ishga kelasan, shu bilan kechqurun ishdan ketasan. Ya'ni ana odamlar ko'chada ko'p payti ko'rilmasdi-da. Men qorong'ida yurardim har doim. Shuning uchun bo'lsa kerak, kechqurun ko'proq yoqadi. Eshitishimizga qaraganda sizni otasini qizi deyishar ekan. Bunaqa deyishimga sabab esa o'sha bolalik paytlaringizda otangiz bilan juda ham ko'p sayohatlar qilgan ekansiz. Mana shu davrdan eng esingizda qolgan va har doim eslaganingizda ko'nglingiz zavqqa to'ladigan taassurotlar bormi? Umuman bu gapni dadam o'zlari aytardilar. Dada qizimdi, bu o'zlari aytadilar. Biz endi oilada 5 ta qiz bo'lganmiz, lekin bilmadim, mana
tartib intizomimizmi, nimamizdir dadam bilan ko'proq o'xshardi-da, ko'p tushunardik bir-birimizni. Sayohatlarga shuncha aynan ma'no berardilar. Bizni parklarga olib borardilar, kechqurun yozgi kinoteatrlar bo'lardi. U paytda hind kinolari bo'lardi. Har kuni bo'lmasa ham kun osha yozda, yozda o'zi kuni bo'yi uyda o'tiradi odam. Kechki payt bizni kinoteatrga olib borardilar. Kichkina sandi meni tashlab ketishmasdi-da, men kinoda uxlab qolardim albatta, keyin ko'tarib olib kelardilar. Ko'chadan ko'tarib olib kelardi, o'sha tebranib uyg'onib ketardim-da, ha, kino tugab, tugab ketdi. Shu darajada, lekin tashlab ketishmasdi. Sen nima qilasan uyda o'tira qol deyishmasdi. Nodira opa, eshitishimizga qaraganda sizning bolaligingizda onangiz Allani o'rniga mumtoz qo'shiqlari, maqom ashurlarini qo'yib eshitirar ekanlar-da. Yoki o'zlari ham kuylab berar ekanlar. Kuylab berar ekanlar. Ha. Shu san'atga qiziqish menimcha o'sha paytdan boshlangan bo'lsa ajab emas, chunki san'at bilan katta bo'lganlar-da. Bu poydevor men dunyoga kelmasimdan oldin qo'yilgan deb o'ylayman, chunki o'sha onamni amakilari onam adalari voqli o'tib ketganlarda 5 yoshda ammo qolganlar amaki qizlari qatorida farzandlar qatorida katta qilishgan otadek bo'lib qolishganda juda yaqin bir-birlariga juda yaqindilar ular Qo'qon teatrida aktyor edilar O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Namjon G'afurov. Ular onamni kichkinaliklaridan teatr olib yurganlar-da, o'sha ko'chada o'ynab yursalar, yur teatrga boramiz deb qo'llaridan yetaklab olib ketar ekanlar. Onam yaxshi eslaydilar, bizga ko'p gapirib berardilar. Ertaklari o'rniga ham ba'zan bolaliklarini gapirib berardilar-da. Biz men balki onam juda yaxshi nima deydi uni hikoya qila olsalar kerak, juda maza qilib eshitardik-da. Ular ham ko'p kitob o'qiganlar. O'z boyliklari ko'p bo'lgani uchun juda bir chiroyli chiqardi hikoyalarda. Men soatlab eshitib o'tirardim. Agar ertaga vaqtli turish kerak bo'lmasa, uxlamasdan eshitishga ham tayyor bo'lardim. Ma'lum bir vaqtga kelganda bo'ldi, uxla, ertaga tura olmaysan, ertaga gapirib beraman qolgandir deb. Onamni olib ketar ekanlarda, yur teatrga deb, spektakl o'ynayman bugun deb, qo'limdan ushlab ketardilar. Yo'lda rollarini qaytarib ketardilar. Menga hamma gap so'zlari, dialoglari yod bo'lib qolgan. Keyin birinchi qatorga o'tkazib, shu o'tirgan. Spektakl tugagandan keyin chiqib ketib qolmagan, men o'zim chiqib olib kelaman, olib ketaman sanim. Aytib berardilar, men qotib o'tirardim spektaklda. Hamma monologlar, hamma ariyalari yoddan bilar ekanlar. Necha yoshingiz? Men emas, onamlar. Onangiz necha yoshdalar? O'sha paytda masalan 10 yoshdirlar, 5 yoshdirlar. Ko'chada o'ynagan paytlarda hammasini yoddan aytib berish. Eslari juda vaqtli kirgan. Odam juda yoshliklarini ham eslaydilar-da. Keyin mana shular hammasi o'sha yoshlikda yodlangan narsa toshga o'yilgan bo'lib qoladi deydilar. Biz mana biz tug'ilganimizda, biz kichkinaligimizda aynan o'sha she'r monologlari endi tushunadigan paytimiz bo'lganda har doim aytib berardilar. Adabiyotdan bugun masalan, men buni o'tdik maktabda desak, voy, men yoddan bilaman buni, men bu she'rini, men bu monologini. Xotira ham zo'r bo'lgan. Juda xotiralar yaxshi bo'lgan. Hammasini yoddan aytib berardilar deb og'zimiz ochilib eshitib o'tirardik. Demak, asli Qo'qonlik ekansiz. Meni ham yurtim. Bemalol gapirdim. Aytdim, o'zim ham maqtashingizdan turdingiz. Yashang, men sizni Xorazmdan yo Buxorodan deb o'ylardim. O'zbekistonlikman deydi. Aslida mehmon joyimda. Nodira opa, endi teatrga qaytamiz. Bir intervyuingizda aytganingiz va eshitganman, teatrga kelgan paytlarim ayniqsa 5-6 yilni eslashni umuman xohlamayman. Keyin o'zgarganman degansiz. Nega? Shunaqa degan ekanman. Eslamayman. Eslamayman, men teatrga kelganimdan menga yoqqan teatr. Balki bir sabab bu suhbatni davomida nimadir sanaqa bo'lgandir. Yo'q, yo'q. Men teatrga birinchi kelgan kunimdan men juda yaxshi. Yo'q, yo'q. Yaxshiman. Mandan yaxshi ijodiy jamoaga tez qo'shilib ketgan odam bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Biz juda qo'rqardik bu teatrdan, uni ijodiy jamoasidan, chunki Otaxon teatr. Men uchun agar mundoq qiyoslab aytadigan bo'lsak, bu juda qo'l yetmaydigan bir orzu hisoblanardi. Eshitardik u teatrga, voy, u teatr mundoq. Men keldim. Men ichiga qo'shildim shu kollektiv. Men ichidan bildim bu odamlarni. Salbiy rol o'ynaydiganlari ham, ba'zan badjahl ko'ringanlari ham aslida teatr jamoasida
unaq odam o'zi yo'q. Ya'ni qanaqa? Mana hammani o'zini fe'li bilan. Bunaqa fe'llik odamlar hamma kollektivda bo'ladi, hamma jamoada, nafaqat teatrda. Lekin bitta yozilmagan qonuni deydimi teatrda shu narsa borki, ko'ngilsizlikda, qiyinchilikda bir boshingga bir kulfat tushganda jamoa shunaqa oldingda turib beradi. Kattasidan kichkinasigacha. Bir yil bo'lganmi ishga kelganiga, sani unchalik bilmasligi mumkin yoki sen bilan chorak asrdan ko'ra ko'proq ishlayaptimi, farqi yo'q. Shunda yoningda turib beradi. Shu narsa bu biz juda ham kollektiv biz jamoamizga xos narsa. Bu narsani har doim men ba'zan shunaqa gapiman bordi. Endi bo'ladi, masalan, kimdir bir narsaga erishsa, boshqa bo'lsa, kimgadir balki yoqmasligi mumkin, shunaqa paytlarim bo'lishi mumkin. Men har doim dam jamoa yaxshi paytingda kimlardir yoningda turmasligi mumkin. Kimgadir bu narsa tegib ketishi mumkin, yoqmasin, lekin yomon paytda hamma turadi. Gaplashmay qo'ygan, tortishib qolgan odamlaring ham yoningga kelib ko'ngil so'raydi, turadi. Mana shunaqa bir yozilmagan qonunim bor bizning jamoamiz. Balki kuchi ham shundadir, o'sha ijoddagi muvaffaqiyati ham shundadir. Biror marta balki o'rnak bo'lish kerak-ku boshqa kollektivlarga. Nodir opa, bugun e'tibor beradigan bo'lsak, taqvimda xalqaro elektr aloqasi kuni ekan. Deylik endi, xudo ko'rsatmasin, 3 kunga yer yuzida aloqa ham, elektr ham uzildi. Siz mana shu 3 kun davomida nima ishlar qilgan bo'lardingiz? Nimalar bilan band bo'lardingiz? To'g'risini aytsam, men juda vohmachi odamman. Qaysi ma'noda? Men haddan tashqari, yo bu menimcha hamma ijodkorlarga xos bo'lsa kerak, aks aktyorlarga ta'sirchan bo'ladi-yu. Yomon prognozlar, iloji boricha shu o'qimasdan o'tkazib borishga harakat qilaman. Siqilib qolaman. Yurakka yaqin olib qo'yasiz. Juda haddan tashqari. Birinchidan qorong'ilikni yomon ko'raman. Ano bo'ladi-yu, chiroq bo'lmay qolsa, boshqa bo'lsa qorong'ilikni yoqtirmayman. Yuragim siqilib ketadi. Yuragim siqilib ketadi. Umuman havo yetmay qoladi. Ayniqsa yozda issiq bir kunida konditsionerlar 3 kun ishlamasligi yoki nimadir yo'q. Undan ko'ra shu narsa bo'lmay qolsin. Agar mabodo xudo ko'rsatmasin shunaqa bo'lib qolsa, menimcha men faqat o'sha 3 kunni bir amallab o'tkazishga harakat qilsam kerak. Chunki juda ham kitob o'qiysizmi? Ish qilasizmi? Yo'q, menimcha oldimga kimlardir yaqinlarimni yig'ib muloqot qilib chalg'ishga harakat qilsam kerak. Ayniqsa ayollar sevib tomosha qilgan bir serial bor edi, film, 40 tog'oraning 40 nog'orasi degan serial. O'sha serialda siz zargarning ayoli rolini ijro etgansiz-da, juda ko'p rollar bo'lgan. Ayol obrazlar juda ko'p bo'lgan. Balki sizda o'sha payt tanlash imkoni bo'lgandir, boshqa rolni tanlamagansiz. Buni tanlagan sabab nimada? Yo'q, umuman bu 40 tog'orani 40 nog'orasi bu yaratilish tarixi bo'yicha boshqa seriallarga juda ham o'xshamaydigan. Chunki bizga muallif bilan rejissyor kelishgan, Maratek Asadullayev bilan Hamid Qahramonov shunaqa bir narsa qilaylik. E'tibor berib qarasangiz, u paytda seriallar unaqa ko'p emas edi. Kelishdi-da, aytishdi, mana shu esingizda bo'lsa, bizda Saida Pamramiyatova boshchiligida bir 10-tacha qizlar biz ko'p ish qilardik mana shu televideniyada. Qilinganda ham bu o'zimizning tashabbusimiz bilan qilinar edi. Yig'lardik, bizda bir narsa bor, qilaylik, chiqardik boshqa. Bu narsa juda ham tomoshabinga ma'qul bo'lib qolgan. Ko'cha-ko'yda yurganimizda ko'p aytishardi ayollar. Voy, mana shu qizlar chiqasizlar-ku, shu Hamza teatrini yoki Milliy teatr qizlari. Mana shu sostav bilan, shu jamoa bilan yana bir narsalar qilinglar. Biz shunaqa kutamiz, shunaqa yaxshi qilasizlar birga ijod. Shu paytda shu taklif bilan kelishdi. Kelinglar dedi, o'sha qizlar yig'inglar dedi. Undan oldin ham 2-3 marta biz o'sha bir seriyali narsalar qilgan dedi. Sanamlar konkursi, yana tilla baliqchi, bir nimalar qilingan. U faqat bir serial. Kelishdi, aytishdi, biz yozamiz. Shunaqa bo'lganki, ular har bitta aktrisani o'ziga moslashtirib, o'zidan kelib chiqib yoki qandaydir uyqashroq qilib shu narsaga, mana masalan, Saida opa mushitda ona boshi, Ulfat boshi. Hayotda ham shunaqalar. Hayotda ham shunaqa bo'lgani uchun mana shunaqa qilib qilishgandi. Biz tanlamaganmiz. U personajlar, rollar bizga shaxsan yozilgan hammasi. Hech kim men buni o'ynayman ham deyilmagan. Faqat nomlarimiz o'zgargan bo'ldi. Shunda olib kelingan. Har dam olish kuni, dushanba kuni Muqaddas opamni
uylarida, Muqaddas Xoliqovani uylarida, Sergelida har dushanba ertalabdan kechgacha biz syomkaga borardik. O'z tashabbusimiz bilan. Hech qanaqa gonorar uchun yoki bir narsa uchun emas edi. Kostyum, pastyum hammasi o'zimizdan. E'tibor berib qarasanglar, biz buni ancha olganmiz, chunki biz yozda boshlaganmiz, qishda tugatganmiz. Oxirida men tepadan olishardi, oyog'imizni uncha ko'rsatishmasdi, chunki oyog'imizni jun paypoqlar kiyib olgandi. Sovuq bo'lardi, kabellar o'tardi, anaqa eshiklar yopilmasdi. Haddan tashqari o'sha yillar qish sovuq bo'lgan, qor juda qalin yoqqan payt edi. Biz soqatib qolar edik, oyog'imizga issiq kiyib olinglar, oyog'i ko'rsatmanglar dedik, chunki chida bo'lmas. Lekin mana shunaqa qilib, yozda issiqdan, yozda chunki ko'chaning bo'yida uylari, ko'chaning shovqini kirmasin deb hamma derazalar yopilgan, projektorlar yoqilgan. Qiynalardi issiqdan. Lekin shunga yarasha menimcha ish yaxshi chiqqan. Maza qildik. Nodir opa sog' bo'ling iloyim. Mana shu go'zalligingizga samimiy odamsiz. Dilingizda nima bor? Tilingizda. Mana shunda insonlar ko'paysin. Ko'rsatuv avvalida aytgandek. O'rnak olsangiz bo'ladigan. Ko'rsatuv avvalida biz aytgandik, to'g'rimi Anvar? Hali o'zlari kelsinlar. Bu insonni nechog'li dilkash inson ekanligiga yana guvoh bo'lamiz deb. Mahalladagi ayollar aytibdi, jahllar tez chiqar ekan, jiddiy ayol deb. Bu mani mahallamdagi ayollar? Yo'q, yo'q, yo'q. Bizning mahallamizda bekorchi ayollar. Bu bor bularda. Yo'q, yo'q. Bu narsaga men ko'nikib qolganman. Bir tomondan bilmadim. Shunaqa bo'lsa kerak. O'zi aslida men jiddiy odamman. Unaqa hadi anu joyiga qarab, odamiga qarab. Institutda butunlay boshqa odamsiz-da. O'qigan paytlaringiz esimda. Qo'rqardim-da. Ustozimiz orqali rahmatli Toshpo'lat Tursunov. Alloh rahmat qilsin. Shunday ustoz edilar, ajoyib. Men o'zim talabalarim yarim yil o'qigandan keyin yorilishatdi. Yarim yildan keyin Nodir opa birinchi darsga kirganingizda shunaqa qo'rqqanmisiz-da, shunaqa qo'rqqanmisiz-da. Eshitib, eshitib o'tirib, ha. Hozir qo'rqmaysizmi? Yo'q, hozir ham qo'rqamiz. Mana shu yuzingizdagi tabassum sizni hech qachon tark etmasin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, ijodingizni hurmat qilamiz. Siz ijro etadigan rollarni sevib tomosha qilamiz. Mana shu samimiy savollar uchun, tigida hammasini asosi bo'lgani uchun sizlarga ham katta rahmat. Hamma ko'rsatuvlarimiz boshlovchilari mana shunaqa bo'lsa, menimcha hamma suhbatlarimiz dilgash bo'ladi. Ha, uyingiz tomonda ko'rmadingizmi ikkalamiz? Bir hafta yurdik-ku shu yerlarda. Taqillar Nodir opani tanisiz. Hoşçakalın, sağ bo'ling Nodir opa. Sağ bo'linglar. Omon bo'ling, hamidagiga salom yetkazib qo'yapsiz. Biz esa mana shunday yaxshi kayfiyatda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va hozir navbat foydali maslahatlar sahifasiga. Marhamat. Olma, nok, gilos, olxo'ra, xullas bahor mevali daraxtlarni ekish uchun eng qulay payt. Ko'cha tekishni bilmayman-da deysizmi? Xavotirga aslo hojat yo'q. Chunki bugungi maslahatlarimiz aynan mevali daraxtlarni qanday ekish haqida. Demak, boshladik. Birinchi maslahat. Ko'chatning yildizi zarar ko'rmasligi va yaxshi rivojlanishi uchun yerni kengroq qazimiz, toki daraxt yildizlari siqilib qolmasin. Yer qazishning ham o'z qonun-qoidasi bor. Ustki unumdor tuproqni bir tarafga, yer ostidagi tuproqni esa boshqa tarafga tashlaymiz. Qazilgan yerga o'g'it solamiz. Keyin ustiga ozroq unumdor tuproqdan solib aralashtiramiz. So'ng ko'chatni ehtiyotkorlik bilan qazilgan yerga o'tkazamiz. Ustidan yana unumdor tuproq solamiz. Katta bo'lakli kesak va tuproqlarni qo'limiz bilan maydalab tashlaymiz. Keyin ko'chatni yuqori qismidan ushlab, oyog'imiz bilan atrofidagi tuproqni ehtiyotkorlik bilan bosib chiqamiz. Ikkinchi maslahat. Ko'chat yoniga qattiq tayoqni suqib, ularni ip bilan uch yerdan bog'lab qo'yamiz. Bu ko'chatni kuchli shamol paytida himoya qiladi va uning to'g'ri o'sishiga yordam beradi. 3-chi maslahat. Ko'chat atrofida tuproq uyumidan doira hosil qilamiz. Ko'chatni sug'urayotganda aslo uning markazidan suv qo'ymang. Suvni ko'chat atrofidan qo'yamiz. Keyin esa namlikni yaxshi saqlab qolish uchun suv ustidan tuproq tashlaymiz. Imkon bo'lsa, ko'chat atrofiga qurilgan bark yoki somon tashlab qo'ying. U suvni bug'lanib ketmasligi va uzoq vaqt saqlanib turishiga yordam beradi. Ko'chatni ham ekib bo'ldik. Endi uni yaxshilab parvarishlasak, vaqt kelib mevalardan birgalikda bahramand bo'lamiz. Omon bo'ling. Thank you.
Demak azizler, barchaga oilaviy xotirjamlik va a'lo kayfiyat tilaymiz. Siz Mening Yurtim telekanalida omon-omon dasturini tomosha qilyapsiz. Kun davomida biz sizga nafaqat yaxshi kayfiyat ulashamiz, balki noodatiy va antiqa retseptlarni ham ulashib borishni maqsad qilganmiz. Buncha ko'p gapirasiz. Tog'ni hurmatiyom, Jamshidni hurmatiyom, to'g'rimi Jamshidbek? Mana, o'zi kichkina bo'lsalar ham, jussalari kichkina bo'lsa ham, ajoyib ovqatlarni tayyorlab berar ekanlar. Sog' bo'ling. Charchab qolmadingizmi? Qo'lingiz dard ko'rmadi. Urintirib qo'ymadikmi? Salatimizning nomi nima edi? Rukulali xulupnayli salat. O kerakli narsani yodlab qolarkansiz. Rukula inson organizmi uchun men sizlarga aytsam juda foydali. Bunda siz u bizga kerakli bo'ladigan 10 dan ortiq mikroelementlar bor edi adashmasam, to'g'rimi? Tanishing oliy toifali dietolog. Xulupnay Xulupnayni hammamiz yaxshi bilamiz. Ichki organlarimizga foydasi katta, u tozalaydi, to'g'rimi? Qonni ko'paytiradi, yoshartiradi. Yoshartiradi. Ana endi pishloqqa o'tamiz. Pishloqchi. Pishloqni oho, oqsil singari insonning organizmiga katta foyda beradi. Pishloq sir usnodlarga to'la. Ayniqsa mozzarellami nima edi? Mozzarella. Mozzarella bo'lsa, xullas kalom mana taom tayyor. Tatib ko'rish fursati sizga, bunisi bizga. Ha, assalom qo'shib yubordingiz. Qarang-a. Hammasi inson uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarda, qarang. Rukulani ko'proq yeng. Foydali, foydali. Bu kamyobda bu. Juda ajoyib bo'lar ekan. Biri shirin, biri ham mazali, juda ham mazali. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Bunaqangi ilhomlarni qayerdan olasiz? Bunaqa retseptlarni nimadan ilhomlanasiz? O'zi keladi-da. O'zi keladimi? Sevib qoldingizmi shu kunlarda deyman. Ha? Yashang. Siz taomni tanovul qilib olgunga qadar eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz homiysi kokumara idishlari. Kokumara biz ayollarning orzuyimizdagi idishlar. Shunda Jamshidbek ijodingizga omad, muvaffaqiyat, qo'lingizda dard ko'rmasin. San'atingizga san'at qo'shilsin. Hali bu boshlanishi do'stim. Shu kasbda o'zingizni maktabingizni yaratish nasib qilsin. Xudo xohlasa. Ana endi azizlar, mana shunday bir ajoyib taomdan so'ng navbatni xashpash sahifasiga beramiz. Marhamat.